Toshko'pir nedaligini ham bilinma. Real bormi, yo'q. Salom, qalaysiz, zo'r. Balkon, Telegram, WhatsApp o'tib yozamiz karta so'rab. Birer birer. Yaralı kalp. Мошенник bo'lib ko'tingga qo'toq tiqdimmi, haromi? Мошенник ni ma'nosi nimaligini o'zi bilasanmi? Чёрт. Qo'toqday liftga ham chiqolmaysan. Shu o'tirgan joyingda yana gapchi xotin, ko'chada gapchi xotinlar bor-ku. O'shalardan battarsan-da san. Ko'rgancha qayerdasiz? Salom, qandaysiz, zo'r. Xullas, Urganchda. Rüzgarı her Sen kimsan, долбоёб? Man nima seni ko'tarishim kerak? ne kaldıysa bende. Ama bu kalbimi kırma yeniden. Balkon tezlasham, soat 2da chiqib ketaman. Jonim, wow. Negativ chiqib ketdi. O'lib ketsin bular. Mana shu haromiy siqir, tepaga chiq. Ruchkangni olib qo'yim, qo'tog'imda ham yozolmaysan, tepaga chiqib keltirib ber. Chiroyli kelgansiz, rahmat. Kelgansiz. Adresni shachcha kedingiz ya, no foyda, menda real yo'q. Shunchaki onlayn boshladaman men sizga adres berib. Maqsad bormi bir adres berishdan maqsad bormi? Ya men ko'rishacakmanmi siz bilan, ya bir narsa siz доставка qilib turibmanmi? Nima uchun men sizga adres berishim kerak? Gözyaşım yetmez oldu. Salom, Zemlak, salom. Komandir, nima gap? Efir bo'lyaptimi, efir? Plan qilyapsizmi? Bari bu kalbimi ezme benim.